Bu yerimizda nechi pul ekan? 25 200 bersin. 25 200. Nechi sotu? 6 sotu, qarang chiroyliligini. Voy, 6 sotu yer 25 200. Gap yo'q, lekin bori mulkka olib qo'ysanglar bori, manimcha do'da joy bo'ladi. Fasadi 20 metr, uzunasiga 30 metr ketgan, ko'rishinglar mumkin. Kaftdek joy ekan. Misol uchun, ikkita aka uka olib, o'rtasidan bo'lib olsanglar ham, fasad 10dan ikkita uy zo'r tushadi. Dam olishga joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Dokument qanaqa ekan, dokument? Dokumenti top toza. Top toza nimaga, uy joygami? Да, жилой ga. Жилой uy joy bemalol qurib yashasanglar bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin, mana shu blokdan bu yoqgacha ketgan, 20 metr fasad, 30 metr uzunasiga bo'ladi. Lokatsiya ham yaxshi joyda joylashgan. Qayerda lokatsiyasi? Yangi Toshkent postidan 12 kilometr, Qushqo'ndida. Qushqonida joylashgan. Qushqon joyi. Bu xonadonimiz kimga qiziq bo'lsa, mana shu pastiga nomer telefon qilib, tez baraka qilib yuborsanglar bo'ladi. 25 200 o'rga 6 sotu olsizlar akam. Voy, keyin nimadir Arziydi, olib qo'yinglar, puli bor odam. Olib qo'yish kerak bo'ldi. Ha, mulk tayyor.